Men dünyanı nima qildim? O'zing yorug' jahonim. O'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxti Sulaymonim. Yolg'izim, yagonam deyman, topingan koshonam deyman. O'zing meni ulug'lardan, ulug'imsan, vatanim. Shodon kunim gul otgan sen, chechak otgan izimdan, nolon kunim yupatgan sen, yuzing bosib yuzimga. Singlim deyman, onam deyman, ham dardu ham xonam deyman. Oftobdan ham mehri o'zing, ilg'imsan, vatanim. Sen xo'jandsan, Chingizlarga darvozasin ochmagan, Temur Malik orqasidan Sirdaryoga sakragan, muqannasan qorachig'i olovlarga sachragan, shiroqlarni ko'rgan cho'pon, cho'lig'imsan, vatanim. Kim Qashqarni qildi makon, kim Inasoy tomonda, Jaloliddin Qurdistonda, Boburing Hindistonda, bu ne yuz qaroliq deb yotarlar zimistonda, tarqab ketgan 96 tomirimsan, vatanim. Sen shoxlar osmonlarga tegib turgan chinorim, ota desam qizim deya egilib turgan o'zing, qo'ynimdagi iftixorim, bo'ynimdagi tumorim, o'zing meni ulug'lardan, ulug'imsan, vatanim.